Tushunmadim. Qanaqadir alaming bormi? Sen menga yoqmaysan. Shu. Yo'qmasa boshqa maktabga o't. O, yetimcha, tiling chiqib qolibdimi? Ay, ustoz! Yana bir marta oyog'imni tagida o'ralashadigan bo'lsang, mandan yaxshilik kutma. Manga birontang sakrasang, mandan yaxshilik kutma. Mana bu Umidingiz Lolani uribdi. Nima? Ha nima? Men sizni aldiymanmi? Umida, shu gap rostmi? Hoziroq kechirim so'ra. Men kechirim so'raymanmi? U meni yiqitib, ustimdan suv qo'ydi. O'zi kechirim so'rasin. Voy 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 voy. Bu gadayvachingizni tili chiqib qoptimi? Men buni qamataman buningizni. Qo'lingizdan kelganini qiling. Nima? Trenirovkalarga boryapsan? Yo'q, bormayman. Nazar bo'lmaydi. Anu, darsdan keyin biza bilan muzqaymoq yeyishga borasanmi? Yo'q. Aniq qarashim kerak. Kurslarim ham bor. Qanaqa kurslar? Bilmayman. Oz qo'yibdilar. Yo'q, o'zi kursdan nima kerak bor sanga? O'zi hammadan yaxshi o'qisang. Balki turarsan? Anu, Fotih, mani joyimga o'tib qolgin. Man bugundan boshlab bu bilan o'tiraman. Bo'ptimi?